u xufton namozini o'qib ayolining oldiga kirdi farzandlari uxlab yotgan edi ayolidan so'radi bolalar namoz o'qidimi yo'q uyda biron yegulik qolmagan ozgina ovutay desam namoz o'qimay uxlab qolishdi dedi ayoli uyg'ot namozlarini o'qib olishsin begim uyg'otsam ochlikdan yig'lashadi yegani biror narsa yo'q axir menga ularni namozga buyurishim amr etilgan rizqlariga kafli emasman uyg'ot rizqlari allohning zimmasida buni o'zi aytgan ahlingni namozga amr et va o'zing unga sabr qil biz sendan rizq so'ramaymiz biz senga rizq berurmiz oqibat taqvonikidir toha surasi bir yuz o'ttiz ikkinchi oyat ayoli tushunib farzandlarini uyg'otdi ular namozlarni o'qib bo'lishgan edi ham eshik taqilladi qarashsa ostonada bir badavlat odam qo'lida anvoyi ne'matlar ko'tarib turibdi mana bularni olib oila ahlingiz bilan yesangiz deb qo'lidagilarni uzatdi uzr siz kim bo'lasiz bular nima deb so'radi uy egasi uyimga shaharning boburi bir kishisi kelgan edi bu yeguliklarni u uchun hozirlagan edim lekin taomni boshlashdan oldin u bilan tortishib qoldik keyin u hech narsa emaslikka qasam ichib chiqib ketdi men bularni qo'limga oldimda kimning eshigi oldida to'xtasam o'shanga beraman dedim alloh nomiga qasamki ko'p uylardan o'tib sizning ostonangizda to'xtab qoldim qasam ichaman bu yerga qanday kelganimni ham bilmayman ey robbim meni va zurriyotlarimni namozni to'kis ado etadiganlardan qilgin ey robbimiz duoni qabul etgin ibrohim surasi qirqinchi oyat